Assalomu alaykum, hurmatli dasturchilar. Sizlar bilan Oybek Nurdinov. Bu darsda sizlar bilan menyuni saytga qo'llashni ko'rib o'tamiz. Mana shu menyuni sichqonchani olib borgan paytda pastida yana bitta menyu ochilishi kerak bo'ladi. Buning uchun nima qilamiz? VS Code ga o'tib, mana bu Now tegini ichidagi Alt tegla bilan ishlaymiz. Ya'ni bizda mana shular menyu. Bizda menyu ochilishi uchun alohida menyu. Sichqonchani olib borgan paytda menyu ochilishi uchun har bitta mana Alt tegini ichiga solib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana klassiga nima deymiz? Button 2 ni beramiz. Chunki bizda tayyor bor. Button 2 klassi. Mana shunda foydalanamiz. Mana yopilgan divni A'dan keyin qo'yamiz. Shunda bu div ichida A bo'ladi. Bu klassda duplikat bo'lmasligi uchun o'chirib tashlaymiz. Va xuddi shunaqa qolgan ikkita menyuga nisbatan xuddi shunaqa qilib chiqamiz. Bu kontakt. Mana bu menyu. Mana bo'ldi. Mana hozir ko'rinishi jihatdan bir xil, faqatgina bitta ustuni joylashgan. Nimaga? Sababi mana bu div displeyi bizni yozmasa, ya'ni default qiymati blok bo'ladi. O'shaning hisobiga hammasi har bittasi alohida qatorda joylashadi. Hozir agar biz mana buni button 2 ni displeyga inline blok beradigan bo'lsak, bitta qatorda joylashib oladi mana. Oldingi holat bilan mana bir xil ko'rinishda bo'ldi, faqat biz menyuga taylab oldik. Mana endi buni ichiga masalan, agarda sichqonchani asosiyga borganda ikkita menyu ochilsin, asosiy 1 va asosiy 2 deyilsa, biz mana bu ichiga yozishimiz kerak bo'ladi. Birinchi mana konteyner sifat vazifasini bajaradigan div yozishimiz kerak. Klass nomini drop down deb nomlaymiz. Buni ichiga endi menyu yasaymiz, ya'ni asosiy 1 va asosiy 2 degan menyu. Mana bizda tayyor bor, shuni ko'chirib olamiz. Bunga asosiy 1 deb nomlaymiz. Ikkinchi menyuga asosiy 2 deymiz. Mana ko'rinishi mana hozir ichida joylashib qoldi. Chunki bu bola tek mana aynan shu drop down yozdik-ku. Mana shu bunga nisbatan mana asosiy nisbatan bola tek. Mana bu div ichida joylashgan. Shuning uchun u tashqariga chiqib keta olmaydi. Mana shu chegaraning ichida bo'ladi. Lekin bizga tashqariga chiqarish kerak uni. Mana aynan pastiga tushirish kerak. Uning uchun biz aynan mana shu drop downga positioniga absolute beramiz. Mana shunda u ota tagga nisbatan xohlagan joyda joylashaveradi. Ya'ni qaysi ota tagda relative bo'lsa, o'shanga nisbatan pozitsiyasini o'zgartirsak bo'ladi. Mana hozir drop down yozamiz. Bunga aytamizki, pozitsiyani positioniga absolute beramiz. Va bu mana bu ota tagga mana navga relative beramiz. Mana hozir alohida joylashib qoldi. Mana pastga tushib ketdi. Mana ichida edi bundan oldin, pastga tushib ketdi. Endi buni mana bu menyuni agar e'tibor bersanglar, mana surilib qolgan. Nimani hisobiga? Mana bizda padding berilgan buttonnikiga tepa pasti 7 piksel, o'ng chap tarafi 20 piksel. Mana shu joyda 20 piksel bor hozir. O'shaning hisobiga surilib qolgan. Biz buni yana qaytib bitta chiziqqa qo'yishimiz uchun biz unga left marginga aynan shu minus 20 pikselni beramiz. Uzr, left margin emas, margin left bo'ladi. Mana endi bitta chiziqqa joylashdi. Endi buni pastga tushirishimiz kerak. Pastga tushirishda yo padding ishlatish mumkin yoki bo'lmasa margin ishlatish mumkin. Lekin bizga hozirgi holatda bizga padding qulay. Chunki mishkani, mana sichqonchani buni tashqariga chiqargan paytda orasidagi bu ikkita menyu orasidagi masofa bo'ladigan bo'lsa, yana yopilib qoladi. A padding bo'lsa, u ichida bo'ladi. O'shaning hisobiga yopilmaydi. Shuning uchun biz unga padding top beramiz. Mana pastga tushdi. Endi buni ikkita menyuni bitta ustunga joylashimiz kerak bo'ladi. Uning uchun biz unga displayga blok berishimiz kerak.
Ya'ni button 2 bizda mana button 2 klassiga bizda display blok berishimiz kerak. Lekin hammasiga beradigan bo'lsak, unda mana tepadagi menyular ham bitta ustun bo'yicha joylashib qoladi. Lekin bizga mana bu ikkita menyuni o'zini qilishimiz kerak. Shuning uchun biz mana bu selector berayotgan paytimizda drop down'ni ichidagi button 2 deb berishimiz kerak bo'ladi. Mana endi mana faqatgina drop down ichidagi button 2larni o'zgartiradi. Mana endi biz bu yoqqa display block deymiz. Shunda mana buni o'zi o'zgaradi. Endi shu sichqonchani o'borgan paytda paydo qiladigan qilamiz. Uning uchun mana bu drop downni displayini biz birinchi none qilamiz. Shunda u ko'rinmay qoladi. Mana hozir ko'rinmayapti. Endi sichqonchani o'borgan paytda ko'rinsin deydigan bo'lsak, u sichqonchani aynan shu button 2 ga yuboramiz. Mana bu button 2 mana bu alohida menyu. Shu menyuga ya'ni tashqaridagi menyu. Mana shu tashqaridagi menyulardan bittasiga yuborgan paytimizda boshqa menyu ochilishini xohlasak, unda biz aytamizki button 2 hover bo'lganda, ya'ni shu button 2 ga sichqoncha oborgan paytda deymiz. Mana bu drop down'ni o'zgartirgan deyamiz. Va ayni display'ni blok deymiz. Shunda ko'rinadi. Ko'rinib qoladi shunda mana button kes sichqoncha oborganimizda mana menyu ko'rinadi. Xuddi ichidan menyu ochilgandek bo'ladi. Endi mana buni background'ini o'zgartirsak bo'ladi. Bemalol border radius'ini, background'ini, yozuvlarini, rangini yani bunu bize o'tganmizda yaxshi bilamiz. Mana hozir o'zgartirib ko'ramiz. Drop down background beramiz. Oq berdik, shunda yozuv ko'rinmay qoladi hozir. Mana endi yozuvni ko'rish uchun mana hozir e'tibor bersanglar, background berganimizdan tepasi ham ko'rinmoqda. Mana padding berganimiz hisobiga mana bu joyi ham ichiga kirib ketyapti. Bitta shakl ichiga kirib ketyapti. Agar biz margin berganimizda mana bu joy bo'lmas edi. Bizga aynan shu joy kerak, chunki sichqonchani tashqariga olib chiqayotgan paytda bu tashqarida qolib ketadi sichqoncha, bu menyu yopilib qoladi. Shuning uchun kerak bo'ldi. Hozir background olib tashlaymiz. Backgroundni biz mana button 2 ga beramiz. Mana. Endi ichidagi yozuvni rangini o'zgartiramiz. Mana border radiusini olib tashlasak bo'ladi. Border radius olib tashlash uchun unga 0 qiymatini beramiz. Mana to'rt burchak bo'ldi. Endi yozuvni o'zgartiramiz. Yozuvni o'zgartirish uchun biz aytamizki, drop down ichidagi A teglani matnini rangini o'zgartirgan deymiz. Shunda hamma A tegini